Ajotajlar pastki qovoqlar plastikasidan keyingi holatimiz ko'zlarimizning holati. Ko'rib turganlaringizdek kosmetik choklarimiz ortiqcha terlarni, yog'larni olib berib chiroyli holatga olib keldik. Natijamizga baho beringlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Ajotajlar pastki qovoqlar plastikasidan keyin mana shunaqa plastirlarni yopib qo'yamiz. Siz qizarish, ko'karishlar ko'p bo'lmasligi uchun. Ko'zlarimizning holati, chaqlo ko'zlarimiz natijamizga baho beringlar, yana bir marta. Aziz do'stlar, blefaroplastik amaliyotimizni tugatib, past qovoqlar plastikasini amalga oshirib berdik. Bemorimizda 1 yil oldin yuqori qovoqlar plastikasini amalga oshirgandik, endi esa past qovoqlarimizni qilib berdik. Mana bu qo'yilgan kosmetik choklarimiz, ya'ni ko'zlarimiz lateralni ugullari tepaga ko'tarilgan, pastdagi grizalarimizni olib chiroyli qilib berdik. Ko'zlarimizni formasiga baho beringlar. Juda chiroyli chiqdi ishimiz. Dorasimlarni ham albatta qo'yamiz. Natijani kutinglar, e'tiboringiz uchun rahmat.